Xabaringiz bor, joriy yilning 31-mart kuni eski namunadagi haydovchilik guvohnomalarini yangisiga almashtirishning birinchi bosqichi yakunlanadi. Ya'ni joriy yilning 1-aprel kunidan boshlab 2010-yilgacha berilgan eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari haqiqiy emas deb hisoblanadi. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda ushbu holat bilan bog'liq bir nechta masalalar muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati ushbu savollar bo'yicha quyidagilarni ochiqlaydi. Joriy yilning 30-mart kuni, ya'ni bugungi kun holatiga respublikamiz hududida yashovchi aksariyat fuqarolar haydovchilik guvohnomalarini almashtirgan, faqatgina ishlash va boshqa maqsadlarda xorijiy davlatlarga ketib istiqomat qilayotgan ayrim fuqarolarga tegishli haydovchilik guvohnomalari almashtirilmasdan qolmoqda. Yana shuningdek, eng muhim savollardan yana biri, deylik fuqaro 31-mart kunigacha haydovchilik guvohnomasini almashtirishga ulgurmadi. Unday hollarda belgilangan muddatdan o'tib borgani uchun jarima to'laydimi yoki 1-apreldan keyin ham almashtirib beriladimi? Haydovchilik guvohnomasini almashtirishga murojaat qilganda yoki belgilangan muddatlarda almashtirilmasdan keyin almashtirishga murojaat qilganda ma'muriy jazo qo'llanilmaydi. Faqat avtotransport vositasini boshqarish huquqini bermaydi. Ya'ni muddati o'tgan yoki belgilangan muddatlarda almashtirilmagan haydovchilik guvohnomasi bilan avtomobil boshqargan shaxsga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 135-moddasi bilan hujjatsiz boshqarish sifatida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Hurmatli fuqarolar, sizlarga qulayliklar yaratish, haydovchilik guvohnomalari va avtomototransport vositalarini ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarni almashtirish uchun Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan bayram kunlari va dam olish kunlari ham xizmat tashkil etildi. Alohida ta'kidlash lozimki, 1-apreldan keyin ham 2010-yilgacha olingan haydovchilik guvohnomalarini hech qanday jarima to'lovlarisiz almashtirilishi davom ettiriladi.